Xabaringiz bor, davlatimiz rahbari joriy yilning fevral oyida Farg'ona viloyatiga tashrifi chog'ida kutilmaganda Shodiyona mahallasiga tashrif buyurib, aholi bilan muloqot qilgan edi. Bugun mahallada haqiqiy Shodiyona. Gap shundaki, hududdagi kamchiliklar bartaraf etilib, qurilish va obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. 30 milliard so'mdan ziyod mablag' evaziga mahalladagi shart-sharoit tubdan o'zgardi. Tafsilotlarni tasvirlar va tahlillar asosida davom ettiramiz. Farg'ona shahridagi 5000 dan ziyod aholi istiqomat qiluvchi Shodiyona mahallasi o'z nomiga munosib yangi taraqqiyotga yuzlandi. Odamlar bugun yurtdagi o'zgarishlarni o'z mahallasida his qilishmoqda. Shodiyona mana endi Peru va davlat nuroniylardan tortib, navqiron yoshlarga chinakam shodlik nashidasini his qilish imkoni berildi. Shu kunlarda eng ulug', eng aziz ne'mat, istiqlolimizning 30 yillik qutlug' sanasi shodiyonaliklar qalbiga o'zgacha quvonch, surur bilan muhrlanmoqda. Yangi marralarning hayotbaxsh naqshi, dilkash suhbatlarning bosh mavzusi, shubhasiz, obodlikka oshufta manzilning bugungi qiyofasi. Xabaringiz bor, prezidentimiz joriy yil fevral oyida viloyatga tashrifi chog'ida kutilmaganda ushbu mahallaga kirib borganda va aholi bilan uchrashgandi. Davlatimiz rahbari o'shanda mahallada to'planib qolgan qator kamchiliklarni tanqid qilgan va ularni zudlik bilan bartaraf etish bo'yicha mutasaddilarga topshiriqlar bergandi. Mahallaga faiz kiritgan tashrifdan so'ng bugungacha Shodiyonada mavjud kamchiliklarni bartaraf etish, qurilish va obodonlashtirish ishlariga 30 milliard so'mdan ziyod mablag' sarflandi. Birinchi navbatda mahalladagi 26 ta ko'p qavatli uyning bekalari suv, gaz, elektr ta'minoti bilan bog'liq ko'plab muammolardan xalos bo'lishdi. Eng muhimi, shahardagi mavjud 70 ta mahalla fuqarolar yig'ini va birinchi navbatda Shodiyona mahallasida keng ko'lamli reja ishlab chiqildi. Ushbu mahallada hozirga qadar 14.2 km ichimlik suvi tarmog'i va 5.3 km oqova suv tarmog'i tortish ishlari bajarildi. Natijada 164 ta xonadon ichimlik suvidan bahramand bo'ldi. Elektr ta'minotini yaxshilash bo'yicha esa 8.4 km elektr tarmoqlarini rekonstruksiya qilish hamda 388 yangi beton tayanchlar o'rnatish va 4 transformator punkti barpo qilindi. Hamda 1.9 km yer osti tarmog'i yotqizildi. Tabiiy gaz ta'minoti bo'yicha ham qo'shimcha tizim yaratildi. Yaqingacha mahalla hududidagi ichki yo'llar ham abgor holatda edi. Bu ham hal etildi. 17 ta ko'chaning 15.6 km'lik ichki yo'llari ta'mirlandi. Hamda 2.8 km irrigatsiya tarmoqlari, latuklar qurildi. Shuningdek, Sohibqiron Temir ko'chasida 2.8 km piyodalar yo'lagi rekonstruksiya qilindi. Ya'ni eski, balchiqqa botgan va to'lib bitgan ariqlar tozalandi. Mana qarang, qanaqa chiroyli bir Toshkent shahriga kelib qolgan deymiz-da. Demak, hali yangi O'zbekiston barpo etilayotgan paytda men buni bir baralla ayta olaman. Shodiyona mahalla fuqarolar yig'ini yangidan barpo etildi. Shodiyonaning zimiston ko'chalari ham nurga to'ldi. Birgina asosiy shoh ko'cha bo'ylab 250 ta ko'cha chirog'i o'rnatildi. Shuningdek, ko'p qavatli uylar o'rtasidagi harbiylar shaharchasi qisqa fursat ichida obodonlashtirildi. Hozirgacha mavjud 16 ta ko'p qavatli turar joyining fasad qismi to'la ta'mirlandi. 2 ta bolalar maydonchasi qurildi. Bu bizga juda katta maktab bo'ldi. Nimaga deganda, muhtaram prezidentimiz qarorlariga asosan obod mahalla, obod qishloq davlat dasturi bor. Bu dasturda ham hattoki biz bu dasturda qanchalik chuqur mohiyatga egaligini, shuning orqasida inson omiligini bugun qanchalik yuksak turganligini his qilmagan holatda harakat qilgan ekanmiz. Lekin mana shu Shodiyona misolida bugun butun Farg'ona shahar, shu bilan birga butun viloyat juda katta bir obod qurilish maydoniga aylandi. Qaytga bormang, katta-katta qurilishlar bo'lgan ko'rasiz, ko'zingiz quvonadi. Hozir shunaqa tez rivojlanyaptiki, endi asqoveras. Lekin bu narsalarni qadriga yetish kerak. Qadriga yetmasak bo'lmaydi, chunki bu hamma narsa bir kunda yo bir oyda yo bir yilda bo'lib qolmaydi. Qolgan xalqimiz ham, yoshlar ham, nuroniylar ham, o'rta avlodlar ham hammamiz agarda bir tan bir jon bo'lib agar nima qiladigan biz kelajakda haqiqiy buyuk O'zbekiston bo'lamiz. Albatta, ana shunday o'zgarishlar jarayoni davomida ijtimoiy infratuzilma obyektlari ham qad rostlashi, aholiga servis va maishiy xizmat ko'rsatish obyektlari barpo etilishi, ayniqsa ayollar va yoshlar bandligini ta'minlashga qaratilgan muassasalar ishga tushirilishi aholining ertangi kunga ishonchini oshirdi. Bugun Shodiyona mahalla fuqarolar yig'inida yoshlar mehnat guzari, servis shoxobchalari, tikuvchilik sexlari, ekobozorlar tarkibidagi ziyo maskanlari ham foydalanishga topshirilmoqda.
Bitta 25 ga nafar ayol qizlarimiz bilan ta'minladik. Aynan ayollar daftardagi, temir daftardagi turgan ayol qizlarimiz. Sektor rahbarlari bilan birgalikda kun-tun bir kamar basta bo'lib ishlab, shu ayollarni, shu xalqqa ozgina nafsimiz tegsa, yordamimiz tegsa, shu yerda o'zani xonadonlariga yaqin bo'lgan joyda ish bilan ta'minlash uchun birgalikda mana natijasini, samarasini ko'rib turibsiz. Shodiyona mahallasidagi bunyodkorlik va o'zgarishlar ko'lami viloyatning barcha hududlariga ko'chmoqda. Ijtimoiy soha rivoji uchun Farg'ona viloyati bo'yicha joriy yil 2 trillion so'm ajratildi. Bu ko'rsatkich o'tgan yilga nisbatan 2 barobar ko'pdir. Mana buning isboti. Shodiyona mahalla fuqarolar yig'ini idorasi qisqa fursatda qurib bitkazildi. Mahalla faollari uchun barcha qulayliklar muhayyo etildi. Farg'ona viloyatining boshqa hududlaridagi mahalla vakillari endi Shodiyonadagi o'zgarishlar bilan tanishib, ilg'or tajribani o'z hududlarida qo'llamoqdalar. O'ylaymanki, butun viloyatimiz, Farg'ona viloyati hamma mahallalari mana shu joylardan o'rnak oladi. Kelajakda shunday joylardan xalqimiz, fuqarolarimiz yanada bir unumli foydalanishga harakat qiladi. O'ylaymizki, mahalla yurtboshimiz aytganlaridek, o'sha hududni asosiy masalasini hal qiladigan joylardan biriga aylanadi. Mahalla vatan ichidagi eng qadrli go'sha. U ko'hna tariximizning ma'naviy sarchashmasi. Bu yerda ezgu qadriyatlar zamon bilan hamnafas. Shodiyona buning yaqqol namunasi.